Hurmatli kelinjonlar, sizlar uchun uyda tayyorlashga juda ham mazali bo'lgan ruletimizni retseptini bo'lishaman. Idishga avvalik solamiz 1 choy qoshiq, 5 ta tuxum chaqamiz, sarig'i bilan 5 qoshiq iliq suv qo'shamiz va mikserlaymiz. 1 piyola shakar solamiz, 10 qoshiq un solamiz, aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan massamizni listga bir xil tekislikda yoyib 180 gradusga 20 minutga pechga qo'yamiz. Biskvitimiz issiqligida nam sochiqqa o'rab qo'yamiz. O'ralgan holatda 5-10 minutga turadi. Keyin oldindan tayyorlangan qaymoqli morojniy kremimizni yaxshilab turtib olamiz. Kremimizni ustidan maydalangan qulupnaylarni sepib, biskvitimizni o'raymiz. Ustiga xohlagan ko'rinishda bezak berishingiz mumkin. Men shu ko'rinishda bezatdim. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying, like bosishni unutmang.